Oy, oy, ha, tinchlikmi? Yoki mana shu yerda yashab tursam bo'ladimi? Yashab? Ha. Yo'q, yo'q, uzr. Yo'q. Oy, qayerqa kiryapsiz, oy? Что-то bu dimakam bor-u bu. Ha, nima ekan? Voy, kiyimim kir bo'ldi. Yo'q, shunday bo'lib qo'yganmisan. Ustalar shtonini ham tashlab ketibdi-yu. Sizni aldab aldab shtonini tashlab ketdimi? Mashq qoldi ustalarda. Ja qiziq bola ekansan, tur. Ne? Yo'q, voy, jinnimisan, nima bo'lsam bu yoqda. Men quplayman, ketaman bo'ldi. Man sizni yomon qayerdadir ko'rganman, bor-u. Internetda ko'rgandirsan-da. Yo'q, Telegramda ko'rganman, yaxshi insonlar Man ekan. Telegramda chiqmayman. Mana bu bosqinchi uyimga kirib mani chiqarib olmoqchi bo'lyapti. Shantajchimisan san? Qoch. Oling qo'lingizni. Chiq do'mma. Oling qo'lingizni. Chiqasanmi? Yo'q, voy, mani mana men bosqinchiman. Chiq uyimdan. Man Kimdir sizni qo'yib yuborgandir-da. Кружочек qo'yib yuboradim. Bilmam qanaqa qilgan buni. Instagramdan любой videoni скопировать qilib, bitta tashlasangiz, любой videongiz chiqarib beradi, ko'rasizmi? Ответить bosib turib, chizuvcha bilan round deb yozsangiz, ko'rasizmi, кружочек qilib beradi. Ertaga uylanganingizda kerak bo'ladi bu narsa. Buni kim qila oladi? Sayt bera oladigan sayt isbot qiladi. Degan bor yo'qolgan, chiqib ketgan uyimdan bor. Sog' bo'l.